Men Murodullayev G'anisher. Ganisher Muradullayev! Давай! И первым добро пожаловать, Ганишер Лайон Murodullayev! Professional MMA jangchisiman. Rossiyaning Moskva shahrida MMA bo'yicha jang qilaman. MMAda to'rtta jang o'tkazib, 2-2, ikkita mag'lubiyat, ikki marta g'olib bo'ldim. Tashqaridan qaraganda bu yengil ko'rinadi, lekin buni mashg'ulotlari judayam og'ir, mehnati og'ir. Shunga qaramay, maqsadlar sari olg'a bosamiz. Chunki men Surxondaryoda tug'ilganman. Men tug'ilgan yurtda faqat polvonlar tug'iladi. Endigi niyat, Xudo xohlasa, yana bitta jang qoldi. UFCga yo'llanmani qo'lga kiritaman. Bunda sizlardan iltimosim, aktiv bo'lib, laykni ko'proq bosishlaringni, qo'llab-quvvatlashlaringni so'rayman. Hammaga rahmat, hammaga omad.